Salom do'stlar, Ditous kanaliga xush kelibsizlar. Hozirgi videoda sizlar bilan birgalikda Survival and Craft o'yinini o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Do'stlar, har doimgidek videoni boshlashdan oldin like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Biz o'yinni boshladik. Qarochi do'stlar, mana hozirgina dengizga qulab tushdik va hozir mana korobkalarni olib qo'yishimiz kerak do'stlar. Endi mana shu joyda yashab tirik qolishga harakat qilamiz do'stlar. Ya'ni qo'limizda ilmoq bor. Mana hozir taxta oluvdik, mana bunaqa bolg'a yasashimiz mumkin deyapti. Bolg'ani yasaymiz do'stlar. Xo'p, mana yana keyin birin-ketin narsalar ochilib ketishni boshladi do'stlar. Xo'sh. Demak, mana shu narsalarni hammasini terib olamizda keyin do'stlar biz mana shu joyni, mana u taxta turibdi tagimizda do'stlar, mana shu joyni kengaytirib olishimiz kerak. Buni onlayn o'ynasa ham bo'ladi do'stlar, sheriklar bilan. Gruppamizda tog'alar bor do'stlar. Tog'alarni keyingi videoda chaqiramiz, xudo xolisa. Ular bilan ham birgalikda mana shu joyni kengaytirib, gullatib olishga harakat qilamiz do'stlar. Hozircha bir o'zimiz mana shu joyni kengaytirib, tog'alar kelguncha tayyorlab qo'yishimiz kerak do'stlar, chunki bu yer kichkina bo'lib turibdi hozir. Xo'p, endi nima? Xo'p, endi arqon yasaymiz do'stlar va endi polini kuchaytiramiz do'stlar. Polini kengaytiramiz. Mana shunday qilamiz. Xo'p, qarmoq bilan baliq pishiradigan ochildi do'stlar. Xo'p, endi nima qilamiz? Endi bu tarafga suv qaynatadiganga narsalarimiz yetmas ekan, baliq pishiradiganga yetadi do'stlar. Baliq pishiradiganini qo'ydik mana shu joyga. Endi bizga qarmoq kerak bo'ladi. Qarmoqqa taxta kerak do'stlar. Taxta olishimiz kerak. Taxta kerak bizga bu yoqqa. Mana ularni olamiz do'stlar, tezroq olib tashlab turib, bularni tez-tez olmadi. 4 ta taxta topdik. Mana uni ham olib qo'yamiz. Mana shunda ko'proq kerak bo'ladi do'stlar. Mana shu to'rtburchak qutulada ko'pgina narsalar chiqadi mana do'stlar. Normalni tezroq terib olishimiz kerak mana shular. To'rtburchak qutulani hammasini terib olamiz do'stlar. Bularni ichida ko'proq narsa bo'ladi qolganlariga qaraganda. Xo'p. Opa. Usha. Ye, ushariga kela. Davay, tezroq. Xo'p, oldik. Endi arqon yasaymiz do'stlar. Xo'p. Yaxshi, o nayza ham ochildi do'stlar. Bu nayza akula kelib bizga hujum qilganda mashin bilan urushimiz uchun kerak bo'ladi. Xo'p, bu yerda krushka do'stlar. Keyin paqir. Xo'p, arqon yasadik do'stlar. Endi arqondan yana pol yasaymiz mana bu joyga. Xo'p, mana unga hali ham taxta yetmas ekan. Mana taxta oldimizga oqib kelib qopdi, mana shuni olib qo'yamiz. Mana uni ham olib qo'yishimiz kerak. Opa! Tegdi, yaxshi. Mana bu tarafda ham bitta kelyapti. To'rtburchak quti kelyapti, buni ham olib qo'yamiz do'stlar. Hop, oldik. Normalni mana uni ham olib qo'yamiz. Bu ham taxta ekan akalar. To'xta. Hop, ushadik akalar. Ol buni, ol, tez. Mana uni ham olib qo'yamiz. Yaqin atrofimizga kelgan paytda olib qo'ysak bo'ladi do'stlar, bular kerak bo'ladi bizga. Xo'p, mana to'rtburchak qutini ham olib qo'yilik, keyin yana qurishda davom etamiz. Xo'p, yaxshi oldik. Xo'p, yaxshi. Xo'sh, mana do'stlar, endi bizga arqon kerak bo'ladi yana ozgina va mana joyga polini kengaytiramiz do'stlar. Mana shu joyga pol quramiz. Bu yerga yetmas ekan. Arqon yetmayaptimi bunga? Hoz ko'ramiz do'stlar. Arqon yetmayotgan ekan. Opa, qurdik do'stlar, yordik. Xo'p, mana bu taxtani olib qo'yaylik. Qo'limiz yetmayapti. Tort oldik. Yaxshi. Xo'p, endi mana bu nimaga kerak desanglar, mana do'stlar, bu baliq pishirgani kerak bo'ladi do'stlar, chunki hozir bir pastdan keyin personajimizni qorni ochadi, keyin baliq yeyman degan paytda mana shunda pishirib beramiz do'stlar. Mana uni olib qo'yaylik. Mana uni olib qo'yaylik kerak bo'ladi. Qani, yaxshi, oldik. Xo'sh, endi do'stlar, mana shu joyga suv qaynatadiganimizni ham qo'yib olishimiz kerak do'stlar. Suv qaynatadigan ham kerak bo'ladi do'stlar, chunki dengizning suvi sho'r. Buni biz chuchuk suvga aylantirib keyin qilamiz. Xo'p, yana bitta narsa ochildi yangi. Xo'sh, endi do'stlar, buni nima qilamiz desanglar, akalar, buni hozir bunday qilamiz. Sumkadan taxtani olamiz. Bitta dona taxta qopdi bechara. Xo'p, endi do'stlar, paqirni olamiz. Dengizdan suv olamiz. Dengizdan suvni olamizda mana shunga quyamiz akalar. Xo'sh, quydik. Chashkani mana orqa tarafiga qo'yib qo'yamiz do'stlar. Mana endi o't yoqamiz. Opa, zo'r. Suvimiz qaynayapti do'stlar. Normalni mana bu taxtani olib qo'yaylik. Ketib qolmasin. Loy ketib qoldi. Usha. Oldik buni. Yaxshi. Suvimiz qaynadi do'stlar. Ya'ni suvimiz qaynagan paytda parga aylanib turib, anu yonida turgan chashkaga parlari suvga aylanib tushadi do'stlar. Shunda anu sho'rtayligi yo'qolib, chuchuk suvga aylanadi do'stlar. Hozir mana uni olib qo'yaylik. Ol mana uni. Yaxshi. Mana shuni ham yonidagini ham olib qo'yamiz. Xo'p. Yaxshi do'stlar, xo'sh, endi mana bu narsa kerak bo'ladi bizga rasa do'stlar, mana suv o'ti. Mana shu narsa kerak bo'ladi do'stlar, bundan arqon yasaymizda, arqonasi ko'p kerak bo'ladi bizga hali. Xo'p, endi suvimiz qaynadi do'stlar, bu suvni yana mana shunday qilib olib qo'yamizda ichib yuboramiz. Yana yangi narsalar ochilyapti do'stlar.
Xo'p, endi yana bo'ldi, opa o'rgatmang. Opami, tog'ami bu o'rgatyapti. Xo'p, suvni olamiz yana. Yana mana u nimamizga qo'yib qo'yamiz do'stlar. Sumkadan keyin yana taxta olishimiz kerak. Taxtani olamiz, kruşkamızı qo'yamiz. O't yoqib qo'yamiz do'stlar. Endi mana unga baliq pishirishimiz kerak do'stlar, baliq. Baliq pishiramiz bunda. Xo'p. Qarmoq yasalik, qarmoqni tashlaylik suvga do'stlar. Hozir ko'ramiz endi baliq chiqsa chiqdi. O, suvimiz qaynadi. Baliq tut deyapti akalar. Bo'ldi, tutamiz hozir mana. Kelsin baliq oldin. Opa, opa, tortyapti akalar. Hop, hop, sekin, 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 sekin. Hop, hop, kattasimi deyman. Ye, sapsarig'idan tutdik do'stlar. Buni ham qo'yamiz, tayiga o't yoqib qo'yamiz do'stlar. Mana baliqimiz ham pishyapti do'stlar. Baliq ovqat. Ovqat yegulikda bu do'stlar. Qorni ochgan paytda yeydi. Mana uni olib qo'yamiz. Mana shu to'rburchak nimalar kelgan paytda hammasini olib qo'yaylik do'stlar. Bular rosa kerak bo'ladi bizga keyin. Ovani ularni ham olib qo'yaylik, ketib qopti. Mana shu to'rburchaklar rosa ko'p kerak bo'ladi do'stlar bizga. Buning ichidan ko'pgina narsa chiqadi-da. Oo, akula yuribdi akalar, ko'ryapsizmi? Suvga tushib bo'lmaydi. Suvga tushsa kelib yeb qo'yadi. Xo'p, suvimiz qaynadi. Suvni olamiz. Hozircha ichishimiz shart emas bo'lsa, hozircha chanqog'imiz bosilgan, chanqamayapmiz. Olib qo'y mana uni. Voy loy, tegmadi. Boshqatdan. Xo'p. Xo'sh do'stlar, endi arqon yasaymiz. Yaxshi. Xo'p, endi mana bu polni ozgina kenga. Obbo, akula keldi-yu, ni to qarash qilyapti. Mana uni olib qo'y. Xo'p, oldik. Mana bu bochkani ham olib qo'yaylik do'stlar. Ol, bundan ko'proq miq chiqadi do'stlar, miq. Mana, ko'rdinglarmi? Ikkita miq chiqdi. Xo'p, korocha endi bizga arqon kerak bo'ladi, arqon yasadik. Endi biz mana shu joyni polini kengaytirishimiz kerak do'stlar. Polini kengaytirib, yana narsalar tugadi do'stlar. Yana kerakli mana. Ey, tushib ketma, akula keladi hozir, loy. Mana uni olib qo'yamiz. Ol buni, yaxshi. Oldik. Oo, ana u tarafdan yana bitta ketyapti. Mayli. Yana arqon yasaymiz bo'lsa, menimcha arqon yetmayapti. Arqon juda ham ko'p kerak bo'ladi, dedim-u, o'shaning uchun suv o'tlaridan ko'proq olish kerak. Xo'p, men yana bitta pol qurdik do'stlar. Oo, ana ularni ham olib qo'yaylik. Oldimizga kelgan paytda. Davay. Ay, yetmadi. Qattiqroq ot, mujik. Kuching bormi? Bor ekan-u mana. Xo'p. Uni bochkani ham olib qo'yamiz. Tort, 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 tort. Yaxshi. Yaxshi do'stlar, hozircha qornimiz ochmadi. Mana shunchalik qilib kengaytirdik. Yana ozgina kengaytirishimiz kerak do'stlar. Bizga yana arqon yetmayapti. Doimgidek. Arqon doim parod qilib loy qilib yuradi akalar. Yana arqon yetmayaptimi? Arqon yetmayapti. U onayni yomon qo'rqityapti-yu bu akalar. Nito qarash qilib o'tib ketyapti cho'ta. Xo'p. Bizga mana bu to'rburchak qutilar kerak-da akalar, bunaqa bochkalarda chiqmaydi bunaqa. Ana u suv o'ti degan narsadan arqon yasaymiz do'stlar. Mana uni ham tortaylik-da. Mana suv o'ti. Endi arqon yasaymiz. Yaxshi, endi pol yasaymiz do'stlar bundan. Ye, nima yetmayapti? Arqonmi? Arqon hozirgina topdik-ku. Kammi baribir? Ha, loy. Loy, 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 loy. Ol, mana uni ham ol. Mana mana shu bilan yetadi akalar, mana shu ikkala. To'rburchak qutini olib qo'ysak, mana 4 ta suv o'ti chiqdi. Mana uni ham tort. Oldik buni ham, yaxshi. Ana endi yetar. Buni ham yomon yetkazish qiyin ekan do'stlar mana. Qo'ydik, yoniga ham qo'yib yuboraylik. Alloh, yoniga yana yetmaydi. Xo'p, yana topamiz do'stlar, to'rburchak qutidan topamiz. Mana bu tarafda kelyapti. Ol buni. Yaxshi, kengisini ham olib yuboraylik. Kengisini ham. Oo, ana suv o'ti do'stlar, ko'ryapsizmi? Oo, mana yashil. Eh, yo'liga otamiz deb enasini uyga qarab otvordik. Tort, yaxshi, tegdi akalar. Tegdi, tortyapmiz. Olib qo'yamiz buni. 3 ta suv o'ti chiqdi. Tort buni ham. Voy, tegmay qoldi. Chala tegdi akalar, chala. Xo'p, menimcha endi yana yetadi-yu. Qani, yana suv o'ti yasaymiz va mana shu joyga pol yasab qo'yamiz do'stlar, mana. Polni kengaytirib qo'yamiz. Yaxshi do'stlar, hozircha mana shu narsalar ochildi. Keyingisi, keyin bizda mana bunaqa patolog ochildi do'stlar, ya'ni uyni tomi ochildi. Keyin devor ochildi va derazali devor ochildi do'stlar. Hozircha shular ochildi do'stlar, keyin mana bu joyni ham ancha kengaytirib qo'ydik. Mana baliqni oldik do'stlar, pishgan baliqimizni. Xo'p, mana shu o'tni ham olib qo'yamiz do'stlar, suv o'tini kerak bo'ladi bu. Yana bitta baliq tutaylik, ana yana bitta baliqni pishirib qo'yaylik do'stlar, axir ehtimolga qarshi qorni ochyapti personajimiz do'stlar. Qorni ochib ketsa chatoq bo'ladi-da keyin. Qorni ochgan paytda ovqat topolmay qolsa keyin loy bo'ladi akalar. Dengizni qaranglar, cho'ta havo aynayaptimi yo kechqurun tushyaptimi? Hoppa, tortyapti. To'xta, to'xta, sekin, sekin. Kattasimi deyman akalar yana.
Çota, o neyini tohta? Opa! Yee, katta sizden tuttuk ekele yine bitti. Bunu yam soğuramız, ana unumage, kozanımızge. Hop, kane balık, kayırge tüştü bu, ha bana. Bana iki ekele toptum, arkanın önüne koyamız bunu. Hop, bu yerge koyamız, bunu bu yerge koyamız bana. Ucu pişi yaptı ekele bu yam. Hop, şimdi yine bitti çaşkı yasaşımız geri dostlar. Çünkü bitti sizde hazır su var. Yine bitti sizde yam kaynatıp duradı da. Su alışımız geri denizde. Hoppa. Kuyup koyamız endi. Oo, yaxşı narsalar aldığımız gibi yan paytda olib qo'yaylik dostlar. Mana o narsalarni olib qo'yish kerak. Ketib qolma, loy. Ketma. Dengizni qaranglar, akalar, to'lqinlanib ketyapti. Nima unaqa bo'lib ketyapti? To'lqin kuchayib ketyapti. Narsalarni oqizib ketyapti. Oqizib ketmay qo'y. Oqizmay tur, loy. Mana uni ham olib qo'yamiz. Yaxshi. Biz tarafga olib kelsa yaxshi akalar, lekin biz tarafdan uzoqlashtirib olsa yaxshi emas. Olib qo'y mana uni ham. Yaxshi. Yoryapmiz. Menimcha havo aynayapti akalar, bu kechqurun tushmas bu. Hali ber kechqurun tushmaydi, hozirgina ertalab edi-yu. Menimcha havo aynayapti akalar, yomg'ir yog'sa loy bo'ladi bu yoqqa. Xo'p, mana do'stlar, demak, mashinchalik qilib polini kengaytirib qo'ydik. O, mana oldimizga kelibdi-yu. Xo'p, suv qaynadi do'stlar, suvni olib qo'yamiz. Balig'imiz ham pishdi do'stlar, balig'ini ham olib qo'yamiz. Xo'sh do'stlar, demak, mashinchalik qilib kengaytirdik, bitta balig' pishiradigan va bitta suv qaynatadiganimizni o'rnatib qo'ydik do'stlar. Endi tog'alar kirsa ham bemalol, voy, ilmoqim sinib ketibdi. İlmoq yasa. İlmoq yasab qo'yamiz dostlar, bitta arqon, bitta ilmoq. Xo'p, yana yangi narsa ochildi dostlar. Nima ekan? Nima ochilibdi? To'xta, bitta ko'ramiz. Sandiq. Sandiq, eshik, keyin olov yoqadigan. Qarochi dostlar, mana shunaqa qilib narsalarni ochib, ancha tayyorlab qo'ydik dostlar. Tog'alar kirsa, endi keyingi videolarda xudo xolisa, mana shu joyni yana ham kengaytirib, yana ham zo'r qilib uylar qurib, xudo xolisa zo'r qilib olishga harakat qilamiz dostlar. Demek sizler bilan har doim gidek Dito Uz kanalı buldu dostlar. E'tiboringiz uchun katta rahmat.